Ozod, to'xtagin. Ozod. Ozod, to'xtagin. To'xtadim senga. Nima deysiz? Men to'xtamaysan. Hali xafamisan? Da, xafaman. Kecha menga qanaqa baqirganingizni bilasizmi o'rtog'im yonida? Sen menga shunchalik kerak dursanki, seni rashk qilyapman. Yo, o'rtog'ing rashk qiling. Rashk qilib ko'ringchi. Yarashdikmi? Mayli, yarashdi. Senga sovg'am bor. Nima? Voy, Ketdingmi? Rahmat. Ketdim. Ya, Fedya, qalaysan, yaxshimisan? Sog'laring yaxshi? Nima gap? Bola rostdan normalmi yoki настроение si yaxshimi? Oy, yerdagilarga salom. Tepada havo qalay bo'lyapti? Ha, bo'ladi. Ya menga qara, anavi yaxshi ko'rgan qizingga bitta qo'shiqcha aytibsan-ku. Aha. O'sha men qizim tug'ilgan kun edi bugun. Sen qayerdan bilding? Hozir близкий история larda. Va. Ana o'zi kelyapti. Ya oshlik, hamma joy yorvorsiz. Qalaysan? Men butun sinfga tema bo'ldimmi deyman. O'zimiz qizligini bildik. Ey, davay ketdik, barvaqt kelib endi kech bo'lmaylik. Bolalar, Oh, yosh boshimizga shu ham bormidi, ha? tirikmi hali ham bu? Ha, viloyatga ketdik. Bu kim o'zi? Hozir ko'rasan. Xo'p. O, yaqinlarim, nima gap? Zo'rmisizlar? Bo'lyaptimi? Sog'liqlar yaxshimi? Ye, nima gap? Ye, suyundiq. Yaqinim, qalaysan? Tog'ang bilan normal ko'rish. Hammasini qo'y. Ko'chalarga o'xshabsan. Lekin naskiga 5 ketdim. Lekin Voy, voy. Mayli, ketdik. ketdik. Kiramiz uyga. Yurov. Bir ko'rishda muhabbat degan shu bo'lsa kerak, a? Qotib qoldi-yu. Ey, yura, jismoniy o'zi bir marta forma olib keldim. O'shanga ham kirmasak. Ketdik. Ha? Ha, ketdik, ketdik. Alo, oyi. Men maktabga keldim. Direktor sizga qaysi xonaga kirishimni aytuvdi? Kechirim demaysin, tamom. Qanaqa tema? Anavi qizni qara. Voy, sevdim lekin. Borib gapirimda. Yo'q, bunaqa qizlarga сухой borish yaramaydi. Shokolad yoki gul olish kerak. Endi menga shokolad kerak bo'lmaganda, chiroyli bo'laman. O'rtoq, senga точно shokolad kerak. Zo'r gapirding. Lekin shu qiz meniki bo'ladi, qarab tur. Ha, ko'ramiz. Ozgina gaplashib o'tirsak bo'lardi. Narsa bor. Ana o'zi zerikuvdan ham bu temada gaplashib o'tirsak. Mayli. Tinchlik? Jinnimi bu? Yana shulargami dars? Xo'p, o'na. Forma qani? A, futbol o'ynaysizlarmi, basketbolmi? Basketbol, ustoz, basketbol. Futbol o'ynaymiz, ustoz. Man shu bolani formasini hurmati, man to'p поля ga futbol o'ynaymiz, da. Hamma gap ko'paytirma, tez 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 tez. Ustiga to'p topib kel. Ustoz, yana ozgina o'ynaylik. Ismingiz nima? Ishlaring o'ziznikichi, maniki bor. Qaysi maktabdan keldingiz? 11. Yaxshi. Maktabingiz judayam chiroyli ekan, a? Ha, judayam chiroyli maktabimiz. Qalaysiz? Yaxshi. Maktabimizga xush kelibsiz. Rahmat. Endi qoching. Yo'q, siz mani noto'g'ri tushunmang. Man unaqa shilqim bolalardan emasman. Shunchaki bir narsani so'ramoqchi edim. Esingizga bering. Kechirasiz, berolmayman. Man beraman. Jim turing. Xo'p, voy, uzr. Ko'p narsa so'ramadim lekin. Instada nima qilasiz? Akkauntingizga kirib, layk bosib, kommentariy yozishim mumkin. Ja borsa, direktingizga o'taman. Kechirasiz, unda o'zingiz qidirib topib oling. Instani topish problema emas u, lekin shu ko'ngil olish sal problemaroq degan. Oyog'i shunaqa bo'lyapti lekin. Ye, futbolda zo'r bor, ha, zo'r. Yorvordik o'zi, ha. Sizlar bir yutmaydi ekan deb bordim. Oyoq shunaqa og'ridi lekin. Oyog'i juda tepdimi? Voy, to'g'ri. O'zi necha necha bo'ldi? Yomon yutqizdinglar lekin. Yutqizdinglar. Bitta so'z nima qiladi endi? Nima sasopti? Qaysi bir oyog'ing gapiryapti? Ey. Keyin oyoq kiyimingni. Ha, nima qildim? Kislorod yetishmay qoldi-yu. San kiysalar bor, oyoq kiyiming раздевалка ga yechib o'tirmagin. Hayoting xavfli ekan. Nima bo'ldi, Fedya? Ishlik? Normalmi hammasi Fedya? Nima bo'lyapti? Ozgina bosh og'rib turadigan odati bor, hozir yana boshlanyapti-da. Borgin odam qo'rqitmasdan yuz qo'lga yurib chiqqan. O'tib ketadi hozir. Bor. Ketdi. O'zi man nima bo'lganini bilaman. Hammasi izzat oyoq kiyimida bo'ldi. Ko'p gapirma. Ko'p yurlaring. Bitta. Kelmaydimi tez? Qayerda qolib ketdi? Telefon qildim, yo'lda ekan. Hozir keladi. O'zi shuni olib borishimiz shartmi? Nima deganim bu? Krudan borish kerak, krudagi odam. Xo'p, Ana o'zi ham kelyapti. xo'p. Nima gap? Nima gap? Charchamadingmi? Kech bo'lganda qayerga? Yuraver, zo'r tema bor. Ketdim. Da, mana shu garajlarning orasida. O'zi o'tgan nimaga kelding? Ana shu yerdami? Da, Ketdi, qidiramiz. O'tdi emas, mana bu ko'rsatyapti. Mana ikkalari. Mana shu yerda. Aniqmi? Ha, mana ko'rsatyapti-yu. Birlaring yaxshilab mana shu yerda. Ishqilarni братим zalda o'qib ketmadimi? Nima lo'qlaydi? Mana rasm tashlaganu. Qaragin, yuzingga. O'zbeklar nima qidiryapmiz? Bo'ldi, mana topdim. Qani? Ey, tushunmadim, nima qilyapsanlar? Och, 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 och. Hozir biz Amerikaga samolyotsiz uchyapmiz. Yo'q, прикол qilmayapman. Qachondan beri bu temaga aralashib qoldilaring? Ey, to'pingni yechgin, yoqmayapsan. Otingni puli mana qayerga ketyapti? Ey, man nima deyapsan? Ol qo'ling, ha? Ey, bo'ldi qilaring, ey. O'ynab boshlab mana shu kruvdan chiqaman. Menga bunaqa kruvni keragi yo'q. Shoh, bunga o'zing qaragin, kimdirgadir gullab qo'yadi bu точно. O'zim gaplashaman. Nodir. To'xtab turgin. Nodir. Birinchidan men терпила emasman. Ikkinchidan o'zimga javob bera olaman. Shuni bilib qo'ygin. Uni otasi bor, kayf qilib yashayapti. Sani oilang vaziyatini o'zim yaxshi bilaman. Bu yo'lingdan qayt, shoh. Menga qara, nimalar deb yashayapsan? Ota-ona, ota-ona qilib chuqurlashib ketmadingmi? Bo'pti.